Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana tereklarimiz ham o'tdim narxida 4000 dan ketyapti. Qatki ketyapti? Xudoyor aka. Bo'ka tumani. Bo'ka tumani. Qashqadaryo mahallasiga. Qashqadaryo mahallasiga mana 500 ta. 500 ta. Shuni ham o'tdim narxida qilib beramiz. Mana pavloniyalar ham, tereklar ham, dostavkalar bor mana. O'zimiz manzilingizlarga eltib beramiz mana. Şu holatda xohlasanglar jo'natamiz. Mana bu yerda ham arzon variantlari. Arzon variantlari ham bor. Mana archalar bor. Bu yerda beryoza bor. Katalpa bor. Yaponskiy daraxtlar, klyon bor, uni nargisi klyon. Kashtan bor. Hamma daraxtlardan bor xullas qolam. Mana bunaqa gullar bor kerak bo'lsa. Mana klyon, buni klyon. Bu yoqda archalar bor mana. Bularni ham kelishib o'pdim narxida. Hozir yashil hudud asosida masalan bu respublikalarga перечисление ham qilib beramiz. Mana. Yashil hudud hozir telefon qilsanglar. Sharafanmi? Mana. Bu tomon ham mana ofis. Mana. Alloh xohlasa mana archa ekaman desanglar, archa ham bor mana. Buni ham mana bizda ancha arzon. Boshqa viloyatlar biz optim narxida mana. Mana shunaqa manzarali daraxtlar ham hammasi bor. Mana bu ham ofis. Bu ko'rsatgan ham ofis. Ikkita ofisimiz bor. Bu oddelni mana shunaqa manzarali ko'chatlarga ofis mana. Nargisi Pavloniya. Alloh xohlasa mana hali videolarda ko'p ko'rishinglar mumkin. Kanalimga obuna bo'lib podpisatsiya bo'lsanglar. Mana shunaqa barcha